Assalomu alaykum. Hozir mana GM zavodini garajiga keldim. Ishchilar iltimos qilishdi, iltimos keling deb. Endi bu muammo anchadan beri o'p kelayotgan muammo. Ishchilar oyliklarini 2 barobar, 2 barobardan hattoki oshiq qisqartirilganligi haqida murojaatlar qilishgan edi. Endi bu murojaatlarini biz shu kasaba viloyat kasaba uyushmasiga viloyat mehnat bandligiga bergan edik, adashmasam 3 yanvar kuni berilgan edi. Shu kungacha hech qanday javob olish olmagan. Endi bugungi kunda mana yana oyliklari qisqartirilib chiqarganligi uchun odamlar mana norozi bo'lib yig'ilishib, ish tashlash e'lon qilishmoqchi. Hozir mana sabablarni, norozilik sabablarini qiziqib hozir ko'ramiz, eshitamiz odamlarni o'zidan. Assalomu alaykum. Hozir nimadan norozi bo'lyapsizlar? Oylar tushib ketgan. Oylar tushirib olgan. Yigitlarimiz bor to'layapti. Qiynalyapmiz 4-5 odam beri. Ana bo'ladi, mana bo'ladi, ertaga indinga deyapti. Qachongacha endi? Sizga bir yordam so'rab murojaat qilyapmiz-da. Yemamini ham oylik to'ladim. Bitta men ishlasam oylada. Qanday boqadim? O'ylaylar-chi. O'zi aqlatmi 2 milliondan oshiq bo'lsa, 20 ming oylik chiqaramiz. Qaysi non hisob pul? O'ylayapti bu narsa. Sizning oyligingiz 20 ming chiqdimi? 20 ming so'm bir oy ishlaganman. Xorazmdagi qatlaganman. 20 ming so'm. 20 ming so'm. 450 so'm chiqqanlar ham bor. 450 so'm. 1000 so'm ham emas. U 20 ming so'm. Abetizga ham yetmaydigan pul. Adashmayapsizmi? Adashmayapman, qarish o'ymayman, ko'rsatsam. Ko'rsak bo'ladimi? SMS kelgan, hozir telefonimni ko'rsataman. Aha. Mana пополнение счёта. 20 326 сом. Ҳозир 5 000 картамда пул бор. Сиз Хоразмларга қатнагансиз-а, трейлер. Энди ҳайдовчисиз, трейлер ҳайдовчисиз. Аҳа. Ҳаммада шунақа, битта менда эмас. Ҳамма мана шу ерда бекарга топланиб турган ёқ борми? Ҳозир шу нима сабабдан 20 000 чиққанлиги ҳақида раҳбарингиз билан гаплашдингизми? Раҳбарингиз нима деб жавоб берди? Биз 5 ойдан бери шу нарсани гапиряпмиз. Кўтарамиз, ҳал қиламиз, ишяпти. 5 ойдан бери биз болачақа оч қолиб кетади. 1 йил 3 ой бўлиб тиканмиш, нотўғри ҳисоб-китоб кетган экан. Таксировчиларнинг гапида бу. Endi mana shu 5 oydan beri uni sababini topdik dedi. Endi shu olgan oyliklaridan to'laysizlar deyapti. U bizning aybimiz emas-ku. Ularning aybi. Masalan, kompyuterda haligi programmalashtirishda noto'g'ri hisoblashib qo'ygan ekan, noto'g'ri hisob-kitob ketgan ekan. 1 yil 3 oy bo'libdi narsaga. Endi topishdi u. Bizda mana noto'g'ri hisoblaymiz deb boshqacha to'lab qo'yib, boshqatdan hisoblab 8 milliondan bolalar pulini olib, to'g'riladi degan. Undan keyin yana hozir yana bir yo'linglar izdivat saqlayapsiz hozir odamiz. 5 oy odamlar 5 oy bor. Boshqa umuman 5 oydan beri oylik olmayapti. Ular bola chaqasi-chi. Bu yonimizdan yeb borib kelgan pulimiz achmayapti hozir. Qarang, O'zbekistonda dunyo bo'yicha 28-chi o'rinda bizning avtomobil ishlab chiqarish zavodimiz. Shunday katta yirik korxonada shunaqangi insonlar ishlayapti ekanda, mana hisob-kitobda adashgan balobatda qanday bo'lishi mumkin endi bu narsa? Qanaqa? Mana 2018 yilgacha zo'r ishladik. Ish yaxshi bo'ldi. 2018 yildan mana Toshkentdan rahbarlar keldi. Shundan keyin bir anaqa parokanda tushunmovchilik, shunaqa narsalar davom etyapti. Hozir mana 3 yanvarda bundan 2 oy oldin arizalar berilgan edi. Endi oyliklarda adashmasam oktyabr oyidan beri 2 barobar qisqartirilgan holatda olyapsizlar, qisqartirilgan oyliklar. Shuni masalan sizlar ariza bilan murojaat qilgan edinglar viloyat kasaba uyushmasiga, viloyat mehnat bandligiga. Shu bo'yicha sizlarga GM rahbariyati tomonidan yo bir shu murojaat qilgan tashkilotlar tomonidan qandaydir bir javob xati javob berildimi arizalarga? Yo'q. O'zimiz rahbariyat tomonidan og'zaki javob berishdi. Natija yo'q mana 5 oy 6 oydan beri
oliy mashina. Auditga taqab qo'ya, audit 2-3 oydan beri mana audit tekshiryapti deyapti, lekin audit hali tugatgan yo'q. Qachon tugashini aytmayapti. Hisobi chiqqan, nimaga endi bular kelib, bular mana bo'lib, mana 2 yildan beri bunaqa bo'lyapti. Buni sababini bila olmayapmiz. Biz ham oilam, bola chaqamiz bor. Ishlagan haqini karishogini chiqarib beramiz ishga. Nechir eskisek, qancha yo'q qo'yganimiz, qayerga borib kelishimiz, uxlamasdan yurganlarimiz. Nima qilsak, ashiq. To'shni chiqarib beraman degan, necha oy bo'ldi chiqargan yo'q. 4 oy bo'ldi, 5 oy bo'ldi. 5 oy bo'ldi. Va aldanib yashash u. Bizdan qachongacha endi qiynalaramiz? Milliardli mashinani tashib yuribmiz. Kechalar bilan uxlamayapmiz kerak bo'lsa, uxlatmasdan ishlatishyapti kerak bo'lsa. Endi bu yerda hozir hamma shu haydovchilar yig'ilganda, shu garajchilar hamma oyligi shunaqa ikki barobar qisqartirildi. Bu yerda ikkita masalada. Birinchisi nasi bizni ish haqimiz, ish haqimiz bo'lsa, ikkinchisi rahbar. Rahbarimiz umuman rahbarlikka noloyiq. G'afurov, nima familiyasi Alisher, G'afurov Alisher. Biz norozimiz, shu insonni almashtirib berishini ham talab qilamiz. Texnikadan chiqqan bir rahbarni qo'ysin berib. Umuman yo'q, tushunadigan texnikani o'qigan. Texnikadan xabari yo'q odam kelgan bir rahbarchilik. Rahbarlik sohasiga noloyiq. Umuman texnikani tushunmaydi. Necha marta mana oldiga kirgan bo'lsak, haniga bitta narsani aytsiz, 5 minutdan esidan chiqib qoladigan odam bu inson. Hozir rahbariyatingizni chaqirdinglarmi? Rahbariyatdan birontasi kelish kerakmi hozir sizlar bilan muzokaraga? Kelish kerak hozir. Shuncha hal to'plab turibdi. Nima rahbariyat ko'rmasda kelmayapti. Misol kelish kerakmi? Misol men rahbar bo'lsam shuncha hal tursa nima bo'ldi bolalar deb kelaman. Misol. U eshitmadi deysin, eshitgan. Agar har qancha bo'lsa, hamma yetkizgandir bir-biriga. Toshkentlikdan rahbarlar Toshkentga ketishgan kecha. Hayotdan bo'lishdan qat'iy nazar kim bo'lsa kelish kerak. Yaxshi, rahbariyatni kutamiz. Endi hozir mana Asakadagi GM zavodini mana garaj idorasining oldida turibmiz. Ishchilari, oliylari qisqartirilib, hattoki mana o'zingizlar eshitdinglar, 20 ming oylik olgan, 450 so'm oylik olgan ishchilar ham chiqqan ekan. Endi bunga qanday qilib rahbariyat nima deb izoh beradi? Rahbariyat izohini olishga harakat qilamiz. Kuzatib boringlar. Rahmat. Ochkida ular ko'rsatsin. Motorni ko'ray, motor. Motorni och. Voy voy. To'r silindrli. Voy voy, nikanda kerak. Qayer qayerga qo'yamiz. Mana. O'rus tushi 20 birlar yaxshimikan? O'rus tushi 20 birlar munga kalla ishlamaydi. Qadam bilas nima bo'lgan? Mana hozir kaput orqada kaputini ochib bilaman, ochib benzin ham ochmasangiz ololmaysiz. Hamiga kanda kerak ochamiz. Faqat ishlagan ha? Yo kerak emas. Yo'q, ochish kerak. Kerakligi kerak. Mana unga suv solmaydi deydi. Suv solmaydi.